Assalomu alaykum. 3 o'rindiqlik juda ham qulay, ustiga soyaboni bor elektromobil sotiladi 1400 dollarga. Bitta zaryadka bilan 150 km masofa bosadi. 30-35 tezlikda yuradi. MP3 kolonkalari bor. Qo'l va oyoq tormozi bor. Juda ham qulay mini elektromobil. Narxi 1400 dollar. Murojaat uchun telefon raqami 94lik kod bilan 604 38 08.